Odam xijolat qilmang, Gulixon. Romantikada meni butun Sekin, sekin. Odam. Oy. Tayyormisiz? Ha. Bir, ikki, uch. Nima kerak bor buncha ovorachilik endi romantika deb odamni uyatib qo'yasizlar. Siz maxsus Baxtiyorlik restorani mazali qovunchalardan tayyorlangan. Rahmat, rahmat. Bu romantika, bu sharq bo'lmaydi, mana bu sharq rahmat, Gulixon. Siz uchun hamma narsa tayyor. Ha, yana nimalar syurprizlaringiz bor endi? Siz uchun dachalar tayyorlatib qo'yganman, mashinalar olib qo'yganman, uylar olib qo'yganman, bankda pullar olib qo'yganman. Qarang, turmushga chiqmaganman deganingiz uchun mana uylanmasdan sizni kutib yurganimni qarang. Odam xijolat bo'ladida, shamlarni yoqsak, ha endi. Hozir, hozir. Afsan. Dada? O'g'lim? Haromdan bo'lgali o'shancha qilganimni ko'rgan. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir, masalan? Bir narsa qildimmi men bunga? Qilganimni ko'rgan.